Kun xabari. Xorazm viloyatida joriy yilning 19-21 mart kunlari o'tkazilayotgan Hamkorlikdagi Qo'mondonlik shtab o'quv mashqi 1-chi kuni bo'yicha soat 06:29 da yig'in signali berish yo'li bilan boshlandi. Signalni O'zbek Telekom aksiyadorlik jamiyati Xorazm filiali Urganch shahri, Xiva shahri, Urganch, Bog'ot, Gurlan, Qo'shko'pir, Xazoras, Tuproqqala, Xonqa, Xiva, Shovot, Yangari hamda Yangibozor tumanlari telekommunikatsiya bog'lamlari tomonidan 25 daqiqada viloyat, shahar va tuman hokimliklari, viloyat, shahar va tuman favqulodda vaziyatlar davlat quyi tizimi tarkibiga kiruvchi fuqaro muhofazasi xizmatlari, korxona tashkilotlar hamda toifalangan kimyoviy xavfli obyekt rahbarlari shahar va tumanlarga yetkazildi. Viloyat rahbar xodimlari belgilangan vaqtda viloyat shtabi Urganch shahridagi Toshkent axborot texnologiyalari universiteti Urganch filiali shtabiga yetib keldilar. Soat 7:28 da Urganch shahridagi Toshkent axborot texnologiyalari universiteti Urganch filialida tashkil etilgan o'quv mashqi shtabida yig'ilish o'tkazilib, yuz berishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlar ko'lami va ularning oqibatlari yuzasidan xizmat boshliqlarining ma'lumotlari hamda qo'mondonlik shtab o'quv mashqi g'oyasi yetkazildi. Yig'ilishda O'zbekiston Respublikasi vazirlik va idoralar vakillaridan 12 nafar, viloyat hokimlaridan 8 nafar, viloyat favqulodda vaziyatlar davlat quyi tizimlari xizmatlaridan 28 nafar, korxona tashkilotlar hamda toifalangan kimyoviy xavfli obyektlarda 98 nafar, jami 146 nafar rahbarlar va ishchi xodimlar ishtirok etdi. Yig'ilishdan so'ng o'quv mashqi shtabi viloyat favqulodda vaziyatlar davlat quyi tizimi xizmatlari boshliqlarining hisobotlari tinglandi. Soat 11:00 da Xonqa tumani hududida joylashgan Xonqa don mahsulotlari aksiyadorlik jamiyatida suv toshqini oqibatida yuzaga kelgan favqulodda vaziyatda aholini va hududlarni muhofaza qilish bo'yicha hamkorlikdagi harakatlari mavzusida ko'rgazmali maxsus taktik o'quv mashqlar o'tkazildi. O'tkazilgan tadbirda jami 180 nafar shaxsiy tarkib, 28 ta texnikalar jalb etildi. Soat 16:00 da Tuproqqala tumanida joylashgan UzAvto Motors aksiyadorlik jamiyati Xorazm filialida Sareski yo'li to'g'onining o'pirilishi oqibatida yuzaga kelgan favqulodda vaziyatda aholini va hududlarni muhofaza qilish bo'yicha hamkorlikdagi harakatlari mavzusida ko'rgazmali maxsus taktik o'quv mashqlar o'tkazildi. O'tkazilgan tadbirda jami 176 nafar shaxsiy tarkib, 24 ta texnikalar jalb etildi. Shu bilan birga viloyatning barcha shaharlar va tumanlarda maktabgacha ta'lim muassasalari va maktablarda fuqaro muhofazasi kunlari hamda hududlarda oqib o'tuvchi kanallar va ariqlarni tozalash bo'yicha maxsus taktik o'quv mashqlari davom etildi. Kun davomida jami 2 ta ko'rgazmali o'quv mashqlari bo'lib o'tdi. O'quv mashqlariga jami 402 nafar rahbarlar tarkibi va ishchi xodimlar hamda 52 ta maxsus texnikalar jalb qilindi. Kun xabari.